Barcha MMA sportini sevadiganlarga salom. Sizlar bilan yana o'sha o'z videolari bilan sizlarni diqqatingizni tortishga harakat qilayotgan kanal. Do'stlar, bugun biz sizlarga Osiyo ayig'i deb nom chiqargan o'sha o'zbeklarning eng mashhur MMA jangchilaridan biri hisoblangan Murodxon To'rayevni saralangan nokautlarini ko'rsatamiz. Videoni boshlashdan oldin shunday videolarni ko'rishni xohlasangiz, videoyimizga like bosib bizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz. Lavhamizni birinchi bo'lib Xon To'rayevni WEF yo'nalishi bo'yicha chiqqan chempionlik jangiga nazar tashlaymiz. Bu jangda sportchimizga Doktor Rahmatullayev raqiblik qiladi. Jang boshlanishi bilan o'zini kimligini ko'rsatib qo'ygan Xon To'rayev kuchli oyog'ida high kick zarbasini yo'llaydi va raqibini galangsiratib qo'yadi. Buni ko'rgan Xon To'rayev zarbalar seriyasini yo'llashda davom etadi. Yaxshiyamki raqibini baxtiga murabbiylari oktagonga sochiq tashlab jangni to'xtatishadi. Jangchimizning bu safargi raqibi Moldoviyalik Iona Kutsilova edi. 2013-yili Olmaotada o'tgan jangda sportchimiz har doimgidek faol boshlaydi. Raqibiga dahshatli oyoq zarbasini o'tqaza olgan Murod yana o'z hujumini qilishda davom etadi va shu hujumi davomida dahshatli chap huk zarbasi bilan raqibini yiqitadi. Hakam bo'lsa jangni qiyinchilik bilan bo'lsa-da to'xtatishni uddalay oladi. Roppa-rosa 2 yil oldin oktagonga ko'tarilgan Osiyo ayig'iga bu safar ukrainalik jangchini raqib sifatida tanlashgan. Afsuski bu jangchi ham yurtimizni dahshatli zarbalariga atiga 20 sekundga ham dosh bera olmadi. Bishkekda o'tgan jangda Qozog'istonlik raqibi bilan qarshilashgan Xon To'rayev bu jangda ham o'zini nimalarga qodirligini barchaga yana bir marotaba isbotlab qo'ygandi. O'sha jangda ham raqibi unga hech qanday xavf sola olmagandi. 2017-yili sentyabr oyida o'tgan jangda o'zbekistonlik jangchi texnik nokaut bilan g'alaba qozongandi. Va nihoyat Xon To'rayevni dunyoga tanitgan jangiga ham keldik. O'shanda Sochida bo'lib o'tgan jangda sportchimiz Putinni ko'z o'ngida jangchini dahshatli nokautga uchratadi. Bu jangda Xon To'rayev hatto UFC darajasidagi jangchi ekanligini Rossiya prezidentining oldida isbotlab qo'yadi. Do'stlar, bizning yurtimiz shunday bahodirlar mamlakat va biz har doim faxrlana oladigan sportchilarimizga ega bo'lgan mamlakatimiz. Murodxon To'rayev haqidagi iliq fikrlaringizni albatta izohlar qismimizda yozib qoldiring. Sizlar bilan keyingi videolarimizda ko'rishguncha deb qolamiz.